26 mavzu transport vositalaridan foydalanish qoidalari. Endi transport vositasida biron bir nosozlik vujudga kelsa, haydovchi uni bartaraf etishi kerak. Agar buni imkoni bo'lmasa, unda ustaxonaga borish kerak yoki ustani chaqirib, uni bartaraf qilish kerak bo'ladi. Keyin barcha transport vositalarida aptechka, огнетушитель, nur qaytaruvchi jilet va avariya belgisi bo'lishi shart. Lekin mototsikllarda o't o'chirgich, огнетушитель kerak emas. Bundan tashqari bizning mashinalarga bunaqa g'ildiraga qo'yiladigan g'ildirab ketishga qarshi moslama kerak emas. Keyin 5 ta nosozlik mavjud. Bunaqa nosozlik mavjud bo'lganda transport vositasini harakatlanishi taqiqlanadi. Bu tormoz ishlamasa, rul boshqarmasi ishlamasa, tirkamani ulagichi nosoz bo'lsa, kechqurun va yetarli ko'rinmaslik sharoitida gabarit yoki faralar ishlamasa va qor yomg'ir vaqtida haydovchi tomondagi oyna tozalagich ishlamasa, bunda mashinani haydash даже ustaxonagacha mumkin emas. Agar mana shu 5 ta nosozlikdan tashqari boshqa barcha nosozliklarda transport vositasidan foydalanish taqiqlanadi. Shuning uchun ham testda foydalanish taqiqlanadi degan savolda hammasini tanlaymiz. Harakatni davom ettirish taqiqlanadi degan savolda mana shu 5 ta nosozlikdan bittasini topish kerak bo'ladi. Bundan tashqari foydalanish taqiqlanadi. Bitta o'qqa har xil g'ildirak taqilgan bo'lsa, gidravlik tormoz tizimini suyuqligi oqayotgan bo'lsa, ya'ni gidravlik tormoz tizimini zichligi buzilgan bo'lsa, keyin pnevmatik tormoz tizimini manometr ishlamasa yoki 0,05 megapaskaldan ko'p havo chiqib ketayotgan bo'lsa, signal ishlamasa, qo'shaloq g'ildirakning orasiga begona jism kirib qolgan bo'lsa, texnik ko'rikdan o'tmagan bo'lsa mashina va speedometri tamg'alanmagan bo'lsa, bunaqa mashinadan foydalanish mumkin emas. Lekin speedometr tamg'alanishi shaxsiy mashinalarga tegishli emas. Shaxsiy mashinada speedometri tamg'alash kerak yo'q. Lekin davlat mashinalarida tamg'alash kerak. Keyin orqani ko'rsatuvchi ko'zgu biron bittasi yo'q bo'lsa, bunaqa mashinadan foydalanish mumkin emas. Bundan tashqari GAIning ruxsatsiz avtomobilni yoqilg'isini turini o'zgartirish mumkin emas. Ya'ni GAI ruxsatsiz gaz qo'yish mumkin emas, dvigatel almashtirish mumkin emas, shassi va kuzovni almashtirish taqiqlanadi. Keyin foydalanish ruxsat etiladigan savollarda har doim soz transport vositasini topishingiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari haydovchiga ruxsat beriladi. Ishlab chiqarilishi to'xtatilgan mashinaga yangi mashinani farasini qo'yish, orqa oynalarga tonirovka yoki parda o'rnatish va zavod tomonidan o'rnatilmagan bo'lsa, ikkita tumanga qarshi chiroqlarni o'rnatish mumkin. Bundan tashqari haydovchi luft yig'indisi rul boshqarmasidagi ma'lum bir ko'rsatkichlardan ortmasligi kerak. Luft degani bu rulni erkin aylanishi, g'ildirak burilmasdan. Men 1 kategoriyada 10 gradusdan oshmasligi kerak, Newton 1, men 2, men 3 20 gradusdan oshmasligi kerak, Newton 2, Newton 3 da 25 gradusdan oshmasligi kerak. Bundan tashqari shinalarni naqsh izini balandligiga qo'yiladigan talablar bor. Naqsh izi bu vaqt o'tgan sari yedirilib borib, kamayib boriladi. Eng kami mototsikl, moped, ya'ni L toifa uchun 0,8 mm dan kam bo'lmasligi kerak. Newton 2, Newton 3 uchun 1 mm dan kam bo'lmasligi kerak. Newton 1, men 1 va A1, ya'ni yengil mashina tirkamasida 1,6 mm dan kam bo'lmasligi kerak. Men 2, men 3 toifalarida 2 mm dan kam bo'lmasligi kerak. Keyin ikkinchi klass tiklangan shinalar, ya'ni naqsh izlari boshqatdan yopishtirilgan bo'lsa, bunaqa shinani faqat orqaga taqish mumkin. Agar birinchi klass shina bo'lsa, uni oldiga ham, orqaga ham taqsa bo'ladi. Bundan tashqari to'xtatib turish tormozi avtomobilni ushlab turish kerak ma'lum bir qiyalikda. Newton toifalarniki 31%li, men toifaniki 25%li. Barchaniki bo'lsa 16%li qiyalikda ushlab turishi kerak.